Nexia 1 avtomobili sotiladi. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Gentra sotiladi. Cobalt avtomobili sotiladi. Damas avtomobili sotiladi. Labo avtomobili sotiladi. Lacetti sotiladi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Rangi oq. Yili 97 yil ishlab chiqarilgan. 42 million aytilyapti. Motor Sonus Trambler motor. Gidravlikasi bor. Konditsioner yo'q. Metan o'rnatilgan. Xo'p. Suyagi butun. Kreski bor. Kichkina kreskalar. Petnolari bor. Balonlari yangi. Tashqaridan ko'rganda bir aybi ko'rinmayapti endi. Ochiqcha ko'rinib turgan aybi yo'q. Stiklari ham joyida. Xo'p, metan o'rnatilgan ekan, 80 talik bo'lsa kerak, temir metan. Zapaskasi ham joyida. Tashqaridan hammasi joyida, zo'r turibdi. Endi salonni ko'ramiz. Salon super. Chiqol taqilgan, yangi ekan chiqoli. Audio tizim almashtirilgan. Qolgan joylari radnoy. 296 000 km probeg yozilgan. Mexanika korobka. Qolgan joyi shu oddiy Nexia. Aka, savdosi necha bo'ldi buni? 37 gacha bo'ldi. 37 ga berilmagan. 42 million aytilyapti. Variant bo'ladimi? Varentgen gavlesi bo'ladi. Qayerdiki? Denovda. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 036 52 50. Shu raqamga telefon qilasizlar. Nexia 1. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Rangi oq. 50 million aytilyapti. Yili 2009-yil ishlab chiqarilgan. Motor Sonus Trambler. Super konditsioner, konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Xo'p, kichkina petnolari bor. Suyagi butun. Balonlari holati yaxshi turibdi. Aylanib ko'ramiz. Xo'sh, mana orqasini ko'rishingiz mumkin. Yomon emas. Metan, temir metani bor. Mana bu yerda zapaski balon yo'q ekan lekin. Salon, salon super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Lacetti bar o'rnatilgan, Malibu richak. Audio sistema GVC qo'yilgan. Malibu rul sal xafa ekan. Xo'sh, mana ko'rib turganingizdek, salon shunday holatda. Antiradar ham qo'shib beriladimi yo'q bilmayman. Mejigar pulti bor. Aka, probegi qancha buni? Ko'rkurigidan oshgan. Savdosi necha bo'ldi? 42 ga bermadingiz-a? Akkumulyator ham yangi ekan. Buni variant qilsa bo'ladimi? Bo'ladi, variant kim gaplashsa bo'ladi. Qayerdiki? Denovda. Denovda o'zida. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 038 84 69. 038 84 69.
Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 98-yil ishlab chiqarilgan. 43 million aytilyapti. Motori Sonus Trambler, yangi akkumulyator, gidravlika kondisioner yo'q. Простой ekan. Metan o'rnatilgan. Xo'sh, suyagi butun. Mana bu yerdan ham. Ramas to'g'ri. Petnolari bor. Shuncha yil yuradi-yu, petno bo'lmaydi, albatta bo'ladi. Balonlari yangi qo'yilgan ekan. Bir aylanib ko'rsak. Tashqaridan yaxshi turibdi. Saloni prostoy, pardasi bor, chiqol taqilgan. Audio sistemi ham radnoy ekan, faqat fleshka qilingan. Probega qancha? 38. 380 ming. 380. 380 ming kilometr yurgan. Halol probega mi? Ha. Ha. Buni savdo necha bo'ldi aka? 36 bo'ldi. 36 ga bermadingiz. Variant ham bo'ladimi? Yo'q, variant. Faqat naqdga, ha? Qayerdaki? Mashin? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'ondan. U davernisi ham bo'ladimi, general? Davernisi ham bo'ladi, general. Telefon nomeringizni ayting. 97-lik 352 74 47 Hadavoy, balon, akkumulyator. Hammasi yangi. Ko'p yangi qo'ydi. Bo'ldi. Qarachi, bunda xarajat qilmaydi-da o'gan odam, ha? Bunda degan, taks qilaman degan odam, yuguraman degan odam. Bo'ldi. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Rangi oq, yili 2007-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 49 million aytilyapti. Donus motor, gidravlikasi bor, yangi akkumulyator qo'yilgan, metan o'rnatilgan. Suyagi butun. Bitta ikkita petnosi bor, keyin orqa eshigiga kraskasi bor ekan, bitta eshigiga. Balonlari holati yaxshi turibdi. Yangi desa ham bo'ladi. Orqada chustitlari bor. Mana shu eshigida kraskasi bor ekan. Hozir raqibni olsam. Bildi shu. Kraskachasi. Saloni super. Ichkariga o'tmagan. Ichkariga o'tmagan ekan. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Audio sistema. Qanaqa bu fleshkaligi? Usubo fleshka AUX samasi ishlaydi. Ha, bo'ldi. Probegi necha ekan? 296 ming. 296 ming. Halol probega? Ha, halol probega. Bu savdosi necha bo'ldi dedingiz? 42 bo'ldi. 42 millionga berilmadi. 48 deyapmiz aka. Savdosi shu bo'ldi. 42 ga borib qoldi. Aka, buni qanday gaplashsa bo'ladi? Variant ham gaplashsa bo'ladimi yoki naqdmi faqat? Variant endi 40 larini bersa, qolgan mayli 7-8 qolar kutamiz turaga. Qayerdiki? Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'ondiki. Telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 232. 232. 42 42 88 88 Gentra sotiladi. Yili 2014-yil ishlab chiqarilgan, 95 million aytilyapti. 1.5 motor, super kondisioner, 2-chi pozitsiya avtomobil. Rangi oq. Aylanib ko'ramiz. Xo'sh, balonlari yangi balon qo'yilgan, Green Max balon qo'yilgan ekan. Petnolari bor, bitta ikkita kichkina petnolari bor. Katta kraskasi yo'q, udari yo'q. Saloni super. Xo'sh, chiqol taqilgan.
Salonni ko'ramiz. Polni radnoy salon. Zo'r turibdi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, hech qanaqa bir charchab qolgan joyi yo'q. Probegi necha ekan? 141. 141 000 km yurgan radnoy probegi. Bu nechinchi qo'l birmi? Ikkinchi. Ikkinchi qo'l. Savdosi necha bo'ldi ekan? Savdosi 86 bo'lyapti. 86 ga bermadingiz. Bu variant ham bo'ladimi? Variant kim gaplashsa bo'ladi. O 86 naqd so'radimi yo variant? Naqdga 86 ga berilmagan. Qolganini telefon qilib gaplashasizlar. Qayerdiki? Uzundiki. Uzundiki. Telefon nomeringizni ayting. Va bu telefon nomeringizni bering. Akaga. 99lik 526 52 52 shu raqamga telefon qilasizlar. Variant kim gaplashsa bo'ladi. Cobalt avtomobili sotiladi. Ravon brendi bilan chiqqan, yili 2018-yil ishlab chiqarilgan, 100 million aytilyapti. Euro variant 3-chi pozitsiyani Euro variant ekan. Salon 1.5 metan o'rnatilgan. Hop, shu krilosida petnosi bor ekan. Rangi choko svet. Chiroyli rang. Jarqo'rg'onda mashinasi, balonlari ham yangi deyarli. Saka diskasi ham o'ziniki, radnoy. Xo'sh, orqadan ko'ramiz. Lekin zo'r turibdi mashina. Salon, xo'p, stop, mers stop qo'yilgan orqada. Metan nechtalik ekan? 100 ta. 100 talik metani bor. Adapaskasi ham hali yangi ekan. Olinmagan. Bir aylanib ko'ramiz. Ideal holatda turibdi mashina. Salonlari super. Chiqol taqilmagan. Bar qo'yilgan. $87 savdosi bo'pti mashinani. Berilmagan lekin. Video registratori bor mana. Chiroyli kina ekan. Aka probegi necha dedingiz? 42 000 necha mana? Bo'l 42 000 yetadi. 42 000 km yurgan probeg. 45438. 45 000. 45 000 42 000 nima farqi bor? Qayerdiki aka mashin? Jarqo'rg'ondiki. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi? Hoziroq yetmay qolsa 1-2 oy kutamiz. Ozgina yetmay qolganiga kutilar ekan. Tek kattaroq variant bo'lmaydi. Telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik 577 4910. Nexia 1 avtomobili sotiladi. Yili 2006-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 52 million aytilyapti. Motori Sonus Trambler motori, yangi akkumulyator qo'yilgan, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Kondisioner yo'q. Suyagi butun. Super. Hozir. 52 degan bilan kelishtirib beradi. Balonlari yangi. Mana juda razval ketgan deyman, buyog'i yilgan, buyog'i yangi turibdi. Aylanib ko'ramiz. Petnolari bor ekan, lekin bitta ikkita. Metan o'rnatilgan. Mana ko'kdi mana bu. Ko'pachada 12 ning ko'p zapaskasi joyida. Eng oxirida ko'k ko'pachada. Ko'pachada. Saloni prostoy, chiqol taqilgan, Lacetti bar o'rnatilgan, audio sistema ham almashtirilgan ekan. 813 000 km probegi. Bu Rossiya qatnaganmi? Yo'q.
ne görünüşe. Savda ne çi böldü? Savda her zaman bile 48. 47. 48 soradı. Nakt kem mi, varent kem? Varent kem. Varent kem gavlaşas mı? Yok. Fakat nakt büsü gavlaşas mı? Bir koray deli kem. Üçüncü. Üçüncü mi? Hayırdı kem olsun? Kumkorgan'dı. Kumkorgan'dı ki? Telefon numarı zaten ki? Kumkorgan numar 99'lik. 544. 0695. Telefon kalasılar fakat nakt kez otuladı. 52 aytili yaptı. Geliştirip herhalde. Lacetti satıladı. Rangi ok. Yeli 2010 yılı işlep çıkarılgan. 70 milyon aytili yaptı. 1.8 motor. Yangi akümülatör koyulgan. Kondisioneri so'raymiz bo'lsa kerak. Gidravlikasi bor. Petnolari ko'p, lekin. Kraska radnoy, manalariga. U endi bu bu ferga ko'chsansa qilmaydi. Bo'ldi, kichkina petnochalari bor lekin. Balonlari yangi turibdi, Gentro balon qo'yilgan. Video registratori bor. Yetmiş milyon so'mga Nexia turibdi-da. Saloni super, chiqol taqilgan. Sideni o'ziniki? O'ziniki radnoy. Kondisionerlar ishlaydi. Super kondisioner, mejigari bor. 193 ming. O'ziniki bo'ladimi? O'ziniki. Kam yurgan ekan-da. Ha, edi boboy degan bir kishi. Ha, bo'ldi. Audio tizimi ham radnoy. Buni davlansang gaplashib bo'ladi. Bo'ladi. Qayerda kim o'shin? Angor. Angor tumanida. Savdo nechchi bo'ldi aka? 60 ga berilmagan. 60 ga variantmi, naqdmi? Naqdga 60 ga berilmagan. Video registratori bor, kelishtirib beriladi. Variantga bo'lsa bo'ladimi? Yo'q, naqdga faqat. Faqat naqd. Bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 237 mi? Necha? 1337. 99lik. 94lik yozing. 94lik 208 4626. 4626. Telefon qilib gaplashasizlar, faqat naqdga sotiladi, variant yo'q. Spark avtomobili sotiladi, rangi oq, yili 2012-yil ishlab chiqarilgan. 48 million aytilyapti. Endi aytaveradi, kelishtirib beradi. Metan o'rnatilgan ekan. Mana akkumulyatori ham yangi. Yana nimasi bor? Mana shu ko'rib turibsiz. Endi bir aylanib ko'ramiz. Ana bir tashqaridan chiroylikgina turibdi, hech qanaqa ayib ko'rinmayapti. Balonlari yangi. Gentro balon qo'yilgan. Mana orqa stoplari. Xo'sh, endi salonni ko'ramiz. Tashqari hamma joyi yaxshi turibdi. Birinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiya prostoy bo'ladi. Chiqol taqilgan. Xo'sh. Salon ham polni radnoy. Probegi necha aka? Probegi necha probegi? 200 ming kilometr yurgan probegi. Qayerdiki? Qiziriq tumanida. Savdosi nechchi bo'ldi? 46.5 ga berilmagan. Variantgami, naqdgami? Naqdga. Variantga bo'lsa bo'ladi. Faqat naqdga bo'lar ekan. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 227. 0988. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2019-yil ishlab chiqarilgan. 88 million aytilyapti. Endi bir
ko'ramiz. Motor 1.5 motor. Propani 4-inchi akalena propani bor. Kondisioner zararlikasi bor. Ko'ramiz. Sakka diski qo'yilgan, balonlari ham yangi. Everland balon qo'yilgan. Rangi choko svet. Zapaska joyida propani bor, mana zapaskasi ham turibdi, Green Max balon. Qayerdik aka mashin? Dokument o'shadan bitadimi? Generalni ham shu yerdan bitiradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ma'lumotlar ham beriladi. Oxirimlarni ham generaldan olsa qilsa bo'ladi. Saloni super 2-chi pozitsiya bu. 2-chi pozitsiya. Olim Xo'ja. Buni ham ko'rib turamiz Olim Xo'jani. Yaxshi, 48 000 km yuribdi probegi. Xo'p, mana chiqollari ham ko'ringlar. Chiroylikkina qilingan. Mexanika korobka. Kraskalar qanday? Toza. Petnosi bormi? Yo'q. Yo'q ha. Toza mashina. Telefon nomerini ayting. 94lik 264 94 35. Variant qilsa bo'ladimi? Yo'q, janob. Faqat naqdga. Savdosichi? 84 ta-da. 80 ga bermayapsiz. Bo'ldi. Cobalt sotiladi, rangi qora, yili 2013-yil ishlab chiqarilgan. 70 million aytilyapti. Birinchi pozitsiya. 1.5 motor, metan o'rnatilgan. Bir aylanib ko'ramiz. Petnolari bor. Sakka diskga qo'yilgan, balonlari yangi. Orqadan ko'rinishi bu. Qora yaxshi rang, lekin tinimsiz artib turmasa qiynalib qoladi. Tashqaridan hammasi joyida, chiqol taqilgan ekan. Mexanika korobka. Probegi necha ekan? 256. 256 000. 256 000 km yurgan. Polni salonni radnoy, bar o'rnatilgan ekan. Kulti bormi yo'qmi? Yo'q, o'zini. O'zini radnoy kulti bor. Buni savdosi necha bo'ldi aka? 65 000. 65 ga bermadingiz. Variant qilsa bo'ladimi? Variantga beraman. Ha, variantga bo'ladi. Aka, eshik bilan kirlovda bor. Eshigi bilan kirlovda kraskasi bor ekan. Telefon nomeringiz ayting. 97lik 533 85 94. 85 94. Mashina yaxshi turibdi. Telefon qilasizlar, variantga bemalol gaplashsa bo'lar ekan. Jeep avtomobili sotiladi. Rangi oq. Xo'p, 50 million aytilyapti. Yili 93-yil ishlab chiqarilgan. Avtomat korobka ekan. Buni Nevadan zo'r. Kapota so'rasmi? Motori qanaqa? 6 poshnlik. 6 poshnlik benzinga, metanga yuradi. Nima? Nechilik motor? Propan gaz balon qo'yilgan. Motor nechiligini bilasizmi? 120 o'ziga. 120. Ya 120 ot kuchi bo'lsa, anchagina katta bo'ladi. 120 ot kuchi, motor nima, 3 motormi? Balonlari yangi turibdi. Sakka diskka nechilik balon? 17lik. 17lik. Aylanib ko'ramiz. Bu brendi Jeep ekan. Nomi Grand Cherokee Cherokee. Grand Cherokee degan. Nomi Oz benzinda, propanda yuribdi. Aka, benzinda rasxodi qanaqa? 13 yuziga. Yuziga o'nicha? Yaxshi ekan.
Açılışı yakışı. Salonu süper. Oynaları kinop geldik. Sizde nasıl? Ne maklengen? Zavutsköy koca iken. Kanı salonu görmemiz. Kengine. Bariyem kattı iken. Rulları. Ana salonu görüyorlar. Audio sistemi hem radnoy. Avtomat karobka. Mana bu qanaqa bu bilmayman. To'qqa chiqishga bo'lsa kerak nimalik. Mana bu rushnoy to'rmiz. Mejigar pult o'rnatilgan. Mana shunaqa o'shin yili sal eski lekin yaxshi o'xshayapti. Aka bu qanaqa bir atkas chiqmaydimi? Yurishlar qanday? Yurishlar yaxshi. Orqa tortadi. Sizda nalar knopkalik? Rulni gidralka. Mana rul o'zining onasiga keladi mana. Rul ay. Demak, burilishlari gidralikami? Gidralikami. Gidralika 200 yozilgan tortishi spidometri. Buni savdosi bo'ldimi? Hali bo'lgan yo'q. 50 million aytayapsiz. Variant qilsa bo'ladimi? Damazga barter. Damazga barter qilsa bo'ladi. Qayerdiki? Angordiki. Angordiki. Buni davrni bilan g'alisi bo'ladimi? G'alisi davrisi bor. Faqat afromlayni qilsa bo'ladi. Telefon nomerda ayting. 99lik 733 Gentra avtomobili sotiladi. Yili 2015-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 105 million aytilyapti. Chiroyli qilingan. Mana ko'rishingiz mumkin. Samurai deb yozib qo'yibdi. Winmax balon qo'yilgan, balonlari yangi. Kraskalar qanaqa aka? Kraskas toza deyapti. Mers stop qo'yilgan. Mana bu yoqlar xrom qilingan. Tayyor chiroyli bezalgan mashina ekan. Saloni super. Mana bu yerlari talon kechasi bor. Bastikmi bilmayman. Mana parda bor. Chiqol saqilgan ko'cha chiqol. Pioner magnitofon qo'yilgan. Usilitil kalonkalari bor. 4-chi pakalani metan qo'yilgan avtomat karobka. Mali bu rul mejigar pulti o'rnatilgan. Probegi necha? 183 km yurgan. 183 000 km yurgan. Savdosi necha bo'ldi aka? Hali savdo bo'lgan yo'q. Qayerdiki? Termizdiki. Buni variant qilsa bo'ladimi? Yo naqdmi? Variant kam kelishamiz. Variant kam kelishsa bo'ladi. Telefon qilasizlar, gaplashiladi. Video registrator bor yo'qmi? Faqat orqa kamerasi bor. Orqa zadniga kamera bor. Zadniga kamerasi bor. Telefon nomeringiz ayting. 90lik 135 7477. Telefon qilasizlar. Damas sotiladi. Yil 2014-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 40 million so'm aytilyapti. 34 million savdo bo'lgan, berilmagan. Ush balonlari holati yangi. Aylanib ko'ramiz. Kreskalari bor, petnolari. Stiga yaxshi. Yaxshi ishlamayapti orqasi.
Şuna damas kıskası, sürgü vermeyen 40 milyon ayet yaptı, şu ortası da gelişesler. Hakkı ana zadını bozkan dey? 86 milyon zor. Şimdi yok mu? Motor çi? Motorum zor. Rabeyi çi? 13 Rabeyi... Az görmemiz. Hakkı ve to... Rabeyini görmemiz. Mekte 3. Normal yürgen gelişi, 5 kuruk yürgen. Aka, bunu variant kısa beladı mı? Variant ki. Fakat nakit ki. Hayırdır ki maşın? 6 saydı ki. Telefon numarınızı da atayım. 99'lik. 561. 39-76. Kreskaları var. Metaniyem var. Metaniyem var. Damas avtomobili satıladı. Yeli 2011 yılı işlep çıkarılırken 55 milyon aytili yaptı. Balonları yangi koyulgan. Taşkarını bir körü olamız. Taşkarıdan hemen cahaya çöp tutturuptu. Şimdi ben onu kurtarılsa yakşı. Yakşıyken bu yüz kurtarları yine. Popstikleri cahaydı. Bu taraftan hem. Takları bana körü tutursuz. Hakkı zatını bozkan de. Şun. 70'ten kesal bilinir. 70'ten kesal bilinir. Karobkalar normal. Motor çi? Motor mu yemeydi. Çikol takılgan. Hazır. Probegini görüyoruz. 512 bin kilometre yürgen. 5 kuruk. Savda neçi böldü ki? Savda her kız gelip getirdin. Olur mu? Hal olur mu? Yok. Variant gelmezse böyle adam? Fakat nakit ki. Hayırdır ki? Hangi oradı ki? Telefon numarı izle edin. 99'lik. 422. 0122. Telefon qilib gaplashasizlar. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2000-yil. 45 milyon aytilyapti. Ko'rinishi zo'r turibdi mashinani. Yili eski bo'lsa ham. Ancha 2011-yilgi Damaslardan ham ko'ra ancha yaxshi haydalgan. Bu balonlari yangi, metani bor. Rol haydalgan. Shuni ko'rinib turibdi. Qanday qilish kerak? Chol ko'sha qilgan, ko'sha qilingan. Taksi bo'lmaganmi aka? Taksi haydalmagan, shuning uchun ham yaxshi turibdi. Üstüden kraskı sepilgen. 843 bin kilometre yürgen probeyge. Üstüge bir sırama kraskı kılıngen eken. Bunu variant böyle adım eken? Yok, variant yok. Fakat nakta? Savdosu ne içi böldü? Savdosu 35 geçe. 35 milyon geçe savda bölgen. Verme gansı. Kayerdi ki? Dakhana. Dakhana da. Zadni mos qanday ekan? Zadni mos zakoni, karobka zakoni. Motor. Motor javob. Javob javob bo'lsa, zo'r mashin. Telefon nomeringizni ayting. 99'lik. 957. 76. 92. Hop, motori zo'r, karobkasi yaxshi ekan, zadni mos ham shum yo'q-a.
Zaten mastayım. Paçım ne gelmezse böldü. Koganca öyle zor. Böldü. Labo avtomobili satıladı. 2020 yıl işlep çıkarılgan. 20 ana ahire. Değerli 21 desem böladı. Hemi joy yenge. Mana kumho balon koyulgan. Yenge balon. Tayyorlangan mana fonli. Metan ham qo'yilgan ekan, metan o'rnatilgan. Biznesga tayyor qilingan. Mashina 110 million aytilyapti, kelishtirib beradi. Nexia ko'rgan ko'rdim. Brand tabir. Ko'zi ko'rinadi, Nexia. Bitta chiqasmi? Qaytardim. Alo. Probegi necha ekan? 18 bin kilometr yurgan probegi. Variant bo'ladim. Faqat naqdda. Savdosi necha bo'ldi? 96.300 ga berilmagan. 96.300 mingga berilmagan. Bir rezon aytilyapti. Dokument qayerdan bitadi aka? Denovdan bitiradi. General davenisi bo'ladi. Bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 071 75 35. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2018-yil ishlab chiqarilgan. 70 million aytilyapti. Ko'rinishi zo'r turibdi. Balonlari yangi. Metan o'rnatilgan. Super Damas ekan. Mana choklari zo'r. Mana bu yerda ham yaxshi. Zo'r turibdi mashina. Mana salafan kiydirib qo'ygan edi, moda bo'lganku. Salafan kiydirish. Maşın çötki turibdi. 54 bin kilometr yurgan probega. İçinden ama öz bilim turibdi. Ancha haydalmagan. 70 million aytilyapti. Aka bunu variant qilsa bo'ladimi? Naqdlar faqat. Savdo necha bo'ldi? 64,5 millionga berilmagan. Qayerdiki? Qayerdiki? Denovda mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. Nomeringizni. 97lik 351 48 18. Faqat naqd sotiladi. Damas avtomobili sotiladi. Yili 2018-yilda oxir ishlab chiqarilgan. Xo'p, 75 million aytilyapti. 70 savdo bo'lgan, berilmagan. Balonlari yangi. Ko'rinishi chetki turibdi, yangi Damas. Xo'sh. Metan qo'yilgan. Salona. Salon chetda turibdi. 34 ming kilometr. Aka bu probeg o'zinikimi yo? Halol probeg. Halol probeg. 34 ming yurgan. Bir qo'l haydalgan mashina. Telefon nomerini ayting aka. 97lik 908 30 06. Buni variant qilsa bo'ladimi? Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Qayerdiki? Sherobod, Nidobrod 89. Sherobodda. Telefon nomerida aytildi. Telefon qilib gaplashasizlar. Damas zo'r Damas turibdi.
Aybi yok ha? Aybin topkanga 10 milyon öt verildi. Böldü, aybin topkanga 10 milyon öt verildi.